Nechi pul? 1500. Voy, o'zingizni mana bunaqa qilib olmang. Shunaqada. Olsangiz olibsiz-da 1500 ga. 1500 ga men boshqa narsa olaman-da. Bu Nima telefon olasiz? bu. 17 olmaysiz. Nima narxini aytyapsiz? Telefonni. Telefonni? Nechi pul qilib berasiz? 1500 dan tushmayman. 1500 dan tushmaysiz? Yo, Boshqalarga o'xshab 2000 3000 demadimmi? ha, boshqalarni rozi qilib yuboryapmiz. Sizni ham rozi qilib yuborish kerakmi deyman. Ha. Ha. Norozi qilib yuboraymi sizni endi? Ha, norozi ham qilmang, shunaqa qoling, bunda roziman. O'zi Menga qarang, 900 dollar beraman. Gripp bo'lsangiz ham farqi yo'q. 900 dollarga boshqada olasiz. Sizdan nechi pulga olay? Shunaqa olasiz. Yo, sal chiroyliroq qilib bermasangiz bo'lmaydi. Ne dushlaringiz bo'g'ilayotibdi? Mazangiz bo'lmayaptimi deyman. Nima? Shuning uchun. Bo'p, bo'ladimi 900? Tushib bering. Men unaqa paskuda bo'lib ketyapsiz. Ne unaqa o'zingiz olyapsiz? Ha? Gastnitsan ta'siri ketmaganmi deyman. Voy, gastnitsadan kelsizlar. Bering bo'lmasa. Sotmayman. Menga qarang, yoq keling. Men реально 950 dollar beraman. Bersangiz agar. Yana menga sot olmoqchimisiz deyman. 1000 ga berasizmi bo'pti? 1100. Yo'q, 1000 ga bering olaman. Tamam, bo'ldi 1100. Menga qarang, men o'zim sizni olib borib tashiyman. Xavotir olmang. Shart emas, biz Florida o'tiramiz. Yo'q. Birga anaqa qilamiz endi sal. Uyalmaysizmi shuncha o'rtoqlarim bitta qizlar bilan o'tirgan. O'tiraveraman farqi yo'q. Chakkaga umuman ishonmanglar. E, menga qarang, bo'ladimi 1000 dollar? 1000 dollarga g'alatilar Yo'q, deyman. olib qola 1000 bo'ladimi? Yo'q, bu 1000 ga ola olmayman. Agar 1000 ga bersangiz, rozi bo'lsangiz oldim. Sizdan faqat mingga ming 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 ekanda faqat. Yo'q, 1000 dollar bo'lsa olaman. Ha, bering. Rozimisiz? Bo'ldi. Yo, maydalashmaydigan qizmanda. Voy voy, xudo xohlasa kimga shunaqa ishonchli xizmat kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz, bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Rozi bo'lsangiz bo'ldi. Ana chetroq tekshirib olaylik, ana mashina poshina qo'yishadi-da hozir. Siz faqat tekshirib. Tekshirmasam bo'lmaydi sizlarni. Siz doim tekshirish bilan shug'ullanasiz. Ha.